Sport köpünce şafkatsız ve adolatsızdır. Ama hakiki çempionlar galaba kozonuş irodasından taşkarı her doyum koksor buluşadı. Dar hakikat. Könlü açık insan buluş için odam bölüp koluş kifoya. Bugünkü dasturumuzda sporta hürmatka sazovor bölgen en tasırlı dakikalarını sizlerge takdim etip videonu okurgaça kürüşingizini tavsiye kılaman. Demek assalamu aleyküm dostlar. Alo Kayfiyat kanalıga hoş gelipsiz. Agar siz kanalımızda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Marhamat, tomosha qiling. Ushbu yosh muxlis sevimli o'yinchisidan esdalik sovg'a sifatida xokkey tayog'ini olganida u kutilmagan paytdan shunchalik shokka tushgandiki, uzoq vaqtgacha quvonch yoshi ko'zidan to'xtamas edi. Marafon har doim haqiqiy sinovdir va ba'zida ko'zlar oldida juda maroqli chiziqqa ega bo'lishiga qaramay, birdaniga odam quvvatini yo'qotishi mumkinki, finishga yeta olmaydi. Xuddi bu ayol bilan sodir bo'lganidek, ko'rib turganingizdek, charchoq yoki stressdan oyoqda tik tura olmay qoldi. Ammo dunyo yaxshi odamlarsiz emas va qizning yaqin atrofida yuguraydigan yigitlar holsiz qizni qo'llaridan ushlab, birgalikda marrani zabt etishdi. Qoidaga ko'ra, basketbol maydonida barcha o'yinchilar e'tiborini to'pga qaratadilar, nainki raqibiga ko'proq zarar yetkazishi uchun. Shunga qaramay, Yangi Zelandiyadagi basketbol giganti Steven Adamsning yo'lida turishga jur'at etadiganlar kam. Stevenning bu hujumi gol bo'lishligi bizga albatta ma'lum emas, lekin uning aybi bilan qarama-qarshi jamoadan kelgan o'yinchi jarohat olishi mumkinligini his qilib, Steven darhol koptokni tashlab, yiqilib tushaydigan bolani ushlab qoladi. Ba'zida chaqmoq tezligida to'g'ri tanlov qilish qobiliyati o'yinni yutishdan ko'ra ko'proq hurmatga sazovor. LeBron James Blazers bilan o'yin vaqtida arena xodimini tasodifan yiqitdi. James darhol ayolning yoniga yugurib kelib, unga o'rnidan turishga yordam berib, bag'riga bosdi. Aytgancha, jabrlanuvchining o'zi jarohatlanmagan, lekin basketbolchining bu e'tiboridan juda mamnun bo'lgan. NBA chempioni Kevin Durant ulkan ko'rinishiga qaramay, aslida o'z muxlislariga e'tibor berishga hech qachon qarshi emas. Shunday qilib, ushbu videoda yigit o'z kumiridan juda zo'r juftlik krossovkini olishini umuman kutmaganga o'xshaydi va hattoki eng mashhur basketbolchilardan biri tomonidan avtografi bilan yozilganini. Londonlik marafonda Britaniyalik sportchi Hayley Carruthers finishga yaqinlashganda yiqildi. Qiz o'zining juda ham yaxshi mahoratini ko'rsatdi, lekin so'nggi metrlarda oyoqlari bo'shashdi, yiqildi, ammo taslim bo'lmadi. Sportchi qiz finishga tizzasi bilan yetib keldi. Shifokorlar darhol yordam berishdi, ammo keyinchalik ular bu qizning maqsadiga bor kuchi bilan erishmoqchi bo'lganligini ko'rib, ko'z yoshlarini ushlab tura olmadilar. Kobe Bryant dunyodagi eng nufuzli basketbol ligalaridagi eng ko'zga ko'ringan o'yinchilardan biri edi va barcha yutuqlariga qaramay, bu yigit hamavaqt xushmuomala va xoksor edi. Mana hozir ham u o'zining yangi krossovkasini yechib, dastxatini qo'yib, tribunada o'tirgan yosh muxlisiga sovg'a qildi. Tribunada o'tirgan bu bola
o'zini sevimli tennischisi bilan uchrashuvga oldindan tayyorgarlik ko'rgan va hatto dastxat olish uchun ulkan koptokni olib kelgan, biroq charchagan sportchi muxlisini payqamadi va deyarli maydonni tark etdi. Lekin oxirgi daqiqada u orqasiga o'girilib, o'sha paytda ota-onasi tomonidan tasalli topgan yigitni ko'rdi va bolaga o'yinga kelganligi uchun minnatdorchilik bildirdi. Basketbol nafaqat jamoalar uchun, balki muxlislar uchun ham juda shikast yetkazadigan o'yin. Bu qiz o'yinchilarning noaniq koptok uzatishlari qurboni bo'ldi. Chunki u to'g'ridan-to'g'ri uning kallasiga borib urdi. Kevin Durant darhol bezovtalanib, jabrlanuvchining yoniga bordi. Biroq u qizning yuziga tushgan sochlarini ehtiyotkorlik bilan bir tomonga olganida qizning zarar ko'rmaganligini ko'rdi. Aksincha, qiz kulgili vaziyatga samimiy kulib yubordi. Har qanday professional sportchi bolalar o'z kumiriga qarab mashq qilishni qaror qilganlarida xursand bo'lishadi. Ammo afsuski, hamma ham bunday imkoniyatga ega emas va protez qo'yishga majbur bo'lgan bu qizga basketbolga boradigan yo'l yopiq bo'lgan. Ammo Kobe Bryant yosh muxlisi bilan shaxsan suhbat qilishga qaror qildi va hatto uni o'z jamoasida bo'ladigan treningovkaga taklif qildi. O'yinning birinchi turida argentinalik tennischi Martin Del Toro muvaffaqiyatsiz ravishda sirpanib ketdi va o'yinni yakunlay olmadi. Sportchi shu qadar tushkunlikka tushganki, u yiqilib og'riqdan yig'lab yuborgan. Ba'zida mana shunday vaziyatlarda hatto eng bardoshli odamlar ham chidab tura olmaydilar. Hamma muxlislar ham sportchilar ularga e'tibor berishlarini sabr bilan kutishmaydi. Masalan, mana bu qiz o'yinga katta plakat olib kelganki, u o'zining tug'ilgan kunida Triller Seginni yaqinroq ko'rsa, chinakam baxtli bo'lishini yozgan. Xokkeychi bunday imo-ishoradan juda xursand bo'lib, nafaqat muxlisi bilan salomlashgani bordi, balki shaybani qizga esdalik uchun sovg'a qildi. Razminka vaqtida Washington hujumchisi Brett Connolly tribunada o'tirgan kichkina qizchani va uning jamoasi Aleksandr Ovechkinni sovg'a sifatida shaybani so'raganini payqadi. Ammo uning iltimosini bajarish unchalik oson bo'lmagan, chunki dastlabki ikkita shaybani qizchani yonida turgan yigitlar olishgan. Biroq xokkeychilar uchinchi urinishdan osonlikcha voz kechadiganlar emas. Shunday qilib, sovg'a qizchani qo'liga borib yetdi. Yosh muxlisning bu videosi yaqinda ulkan tarmoqda paydo bo'lgan, ammo bu allaqachon haqiqiy hitga aylandi va o'zining sovg'asini bu qizcha uzoq vaqt asrab qoladiganga o'xshaydi. Aslida bu yordamchilarning ishi ko'rinadigan darajada sodda emas. Bundan tashqari, ushbu vazifa uchun ularni tanlangan o'spirinlar odatda soyada qoladilar va ularga kam ahamiyat berishadi. Biroq, bu qiz o'yindagi voqeadan so'ng koptok uning qorniga urganligi umumiy e'tiborni o'ziga tortdi. Qiz to'g'ri turib, zarbadan og'riq olganini ko'rsatmaslikka harakat qilsa ham, tennischilar uning ahvolini tekshirib, dam olishga yuborishdi. Bolalar odatda eng samimiy muxlislardir, chunki ular o'z kumiridan hech narsani so'rashmaydilar. Mana bu kichkina muxlisga shunchaki e'tibor bering. Unga uning sevimli xokkeychisining tabassumi yetarli. Oddiy bir e'tibor kimgadir katta quvonch keltirishi mumkin. Ushbu mavzuyimizdan ma'no shuki, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, hamma vaqt xoksor bo'laylik.
qo'limizdan kelgunicha yaxshilik qilaylik. Hech bo'lmaganda bitta tabassum qilaylik. Shu video rolikni ko'rib turadigan siz ham, ha, aynan siz bitta tabassum qilib qo'ying. Hammalaringa a'lo kayfiyat. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha.